kirib chiqing ya tashqarida siz mas ko'rmayman. Ne uryapsiz meni? Mas ko'rmayman, men kirib chiqing. Shu odam yezvoradi. Nechinda ko'rdim? Hozir ko'rmayapsiz. Anaqada? Ha, endi. Hech nima shu odam. Keling, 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 ko'rmayapsiz. Mashinangiz ko'rmayotgan ekan. Ha. Hammaga salom, sizlar bilan Bekxon o'rtoqlar, GTB Sherpurov kurtirlarimizga xush kelibsizlar. O'rtoqlar har doimgidek ajoyib yangiliklarni sizlarga yetkazishda davom etamiz. Prosta GTB. Ey, beshga men kiyimim qarang. Oyoq kiyim normal topishga, oyoq kiyim, oyoq kiyimda. Oyoq kiyimim yo'q. Qanday normal oyoq kiyimingiz bor edi-yu? Yo'q, yo'q, beshga normal oyoq kiyimim yo'q. Bor edi. Sog'miysan uyda? Bo'ldiz, na oyoq kiyim aylansin. Xullas ajoyib yengilliklardan bo'lgan narsalarni davom ettiramiz. GTB Sherpa to'xtamasdan yana abnormalini chiqarib yotibdi. Endi bu abnormalini chiqqaniga ancha bo'ldi, men ulgurmadim buni ko'rsatishga. Xullas TikTok Crime sistemalarida o'zgarishlar bo'ldi. Serverga mashinalar qo'shildi. Yangi to'y o'tkazadigan joylar qilindi. To'yxona qo'shildi almaydi. Bir bor. O'yinning ichida eng qimmat to'yxona qaysi? Kontrabandadan pul ishlab topish o'zgardi. Shularning hammasini hozir bitta-bitta ko'rsatamiz. Birinchi bo'lib men sizlarga sexlarni ko'rsatsam, mana bitta kartada mana bunaqa uylar paydo bo'ldi. Mana bunaqa uylar ko'rayotgan bo'lsangiz, karta bo'ylab bu narsa 5 ta. Bu yerda nima bo'ladi? Bu yerda teplitsa bo'ladi. Kelgan nima edi? Zavod nima bo'lardi? Nima? Qaysi birini teplitsa bo'ladi i laboratoriya. Ha, teplitsa bo'ladi, laboratoriya bo'ladi yoki sklad. Shundan bittasini ola olasizlar. Teplitsani faqat banda degan ishlata olasiz. E, beshga mana uyib-ku bu. Da. Teplitsani faqat beshga mana botdan video boshlaganman, esingizda shuni gapingiz bo'ldimi? Bo'ldi, mayli. Teplitsani botdan emas, mana teplit anaqam. Mayli, Doniga beramiz, chunki Doni bilmaydi, xabari yo'q. Yo'q, bilaman, men oxiridagiman mana shu yerda. Mana sizga adres. Xullas, o, teplitsangiz mana endi ko'raman beshga. Xullas, teplitsani faqat banda ishlatadi, u banda. U yerda o'sha anaqa ishlab chiqaradi. Kasak ishlab chiqaradi, kasakka kerak bo'lgan mahsulotlarni ishlab chiqaradi. Anaqani, nima disxodotini? Laboratoriya. Laboratoriyani mafiya ishlatadi. Ahmad Muhsin. Chaq. Ha, borib ko'rsataman, yetib bor. Beshga menda slabi biz balyu ishlaydigani bor ani. Skladni xohlagan odam ishlatishi mumkin. Slotlari necha? Necha tonna? 100 ming tonnami? 1000 tonnami? 1000 tonna emas. 100 ming tonna adashmasam joyi bo'ladi. Biz qani ishlaganida, do'stlar? Bemalol shu skladga borib qo'yasiz faqat. U skladni har kuniga 1000 dollardan 6000 dollargacha pul to'lanadi. Endi kattaligiga qarab. Xullas, mana mashi laboratoriya. Mana laboratoriya ham shu yerda. Mana mashinam qayerda bo'ldi? Ama arenda bera olmadim aytgancha. Mashin mana laboratoriyam. Men kirsam bo'ladimi laboratoriyaga? Kirgandan keyin yo'q. Hamma o'ziniki kiradi. Kirganda mana menda turibdi, mana sklad na nima? Na Greenwich, короче, de. Menda laboratoriya, men ichkariga kiraman. Imamatdan pulini to'lasam bo'ladi yoki arendani atmin qilsam bo'ladi. Ha, bu joylarni arendaga olinadi. Arenda narxi 50 dollar. 50 ming dollardan boshlanadi. Keyin buni har bitta uchinchisiga, birinchisiga 5 ming, qolganiga 500 mingdan o'pshi 1 million 100 1 million 200 lik ketadi. Ichiga kiramiz. Mana bu laboratoriya bo'ladi. Hozir. Ha. Men bu yoqqa tashab qo'yganman. Mana bitta mashinamni qolib ketibdi hozir o'rtog'ona. Qaysi mashinangiz qolib ketibdi? Voy, narigi mashinada qolib ketgan. Nima kerak o'zi? Men bu anaqa obezbalishchi. Menda bor slabi obezbalishchimi? Ha, bering. Menda bor, hozir bermoqchi edim, kirib ketdingiz-ku. Xullas, bu yerda slabi obezbalishchi bo'ladi. Buni qatan topishni ham hozir borib ko'rsataman. Mana yerga tashib qo'ydim. Ko'rsataman, ko'rsatmayman, aytaman to'g'rirog'i. Chunki tabletkani rasmiy ekanda. Da, bu yerdan olish juda ham Ko'p vaqt ketadi. Chunki oldingisini qancha ishladik, ularga qancha ishlab qo'ydik-ku. Mana o'rtoqlar, mana bunaqa narsa bor. Mana mana shu narsani olib kelasizlar. Olib kelganingizda mana mana bu yerga qo'yasizlar. Yeni bosasizlar. Deymana mana shu yerga nechta bo'lsa shuni qo'yasizlar.
aytdi. Har bittasi 6 soatdan qiladi. Agar sizlar u shenga qilgan bo'lsangiz, 3 soatdan bo'ladi. Keyin undan tashqari menda 12 ta tayyori bor. Bu yoqqa kelaman. 12 ta tayyoriga joyim yetarli. Olaman. Bo'ldi, olindi. Har bitta hozir qo'ygan abizbalishimga mana mana shunga 3 ta analgetik tayyor bo'ladi. Mana menda hozir 36 ta analgetik chiqdi. 3 tane bittasiga 36 bittasiga 3 tane analgetik beradi. Analgetik olaman. Mana men odamni sotib olganman. Ko'rdinglar, mana qaranglar, menda 36 ta hozir analgetik bor. Shundoq bosaman, ishlaydi. Ey, menga hammasini span qilib bo'ldi, mana 36 ta span qildi. Mana endi menda 36 ta span bor. Bo'ldi, juda ham tez bo'ladigan qilib qo'ydi spanni. Hozir easy endi eblasizlar pul qilib tashlasa bo'ladi. Endi bu narsalarni qayerdan olasizlar? Bu narsani olish uchun sizlar borib mana mana bitta portda ishlashingiz kerak. Portda ishlasangiz randomni beradi yokida pochtada. Mana shu pochtada ishlasangiz buni randomni mashdan beradi har tashiganingizda. Har 10 minutdami endi bilmadim bunisini. Hozir bizga qatga ko'rganlar biladi. Kasak ham xuddi shunaqa kasakda anaqa beradi. Kasakka narsasini olish uchun sizlar fermaga borishingiz kerak. Maslahat berardim fermaga borishni. Fermada ishlasangiz birinchidan. Yo'q. Bitta ishlaymizmi? Yo'q, men ko'rsatib beraman. Doniy uni ishlab bo'lmaydi. Agar like kommentariyada yozsa, gapiga borib ishlab ko'rsatib beraman. Bittasi fermada, ikkinchisi mafiyada kontrabanda olganingizda uni berishi mumkin. U faqat lekin u uni faqat banda degilarga sotasizlar yoki kontrabandani ham ko'rsatsam ma'no qo'shilgan. Ha, yuring, kontrabandaga boramiz. Endi keyingi o'zgarish o'rtoqlar. Tushunmagan bo'lsangizlar Discorddan kirib so'rab olasiz. Endi keyingi o'zgarish kontrabanda o'zgardi o'rtoqlar. Endi oldingidek unaqa ko'p qilib yig'ib yurish shart emas, doniga o'xshab. Ha, bunday unaqa yig'maganman. Uje sizlarga nima deydi? Qanaqadir aynan kontrabanda uchun qanaqadir katta bagajli mashina olishingiz uchun shart emas. Uje kerak emas. Hozir borib ko'rsatamiz. Ungacha. Ye. Nima deysiz, nima bo'ldi? Bo'ldi deysiz. Nima bo'ldi? Bu chakozni nima deysiz, ko'rmay qoldim. O'sha 80 soluvchi zarbi. Ha, qani. Mishkani o'ng tomon, mishkani chap tomon emas, o'ng tomonni bosing, udarni bosing. Mana. Ha, mana bo'ldi. Men ham qolar ekanman. Mishkani o'ng tomonni bosing. Keyin ajoyib yangi mashinalar ham qo'shilgan, ularni ham. Ana qani? Sotib olganingiz ham qo'ydingizmi? Ha, o'rtoqlar, sotib olganim videosini mana bitib qo'yib yuboraman, shuni ko'rib olasiz. Instagramdan chetmasa albatta. Ikki videosi bor. Ha, Monzada shunaqa yurish qiyin bor, shahar ichida bor, power tormoz va shey ko'ti toyib. Nega o'zi Monzani oldingiz? Yoqmayaptimi beski? Ha, endi-da. Beski bro, biraz necha yil o'tib ketdi Monzada yurmaganimga? Fayzola cho'ktiruvlar, cho'ktiruvlar va shey yurib bo'lmaydi. Xullas, o'rtoqlar, endi mafiyada kontrabanda o'zgardi, mana mafiya. Baholo, mana kontrabanda ku, mana mafiyaga yetib kelgan, oling. Yetib kelgan. Hech kim yo'q, qarang, mashina oldida endi beski. Endi chunki bu yerda turish shart emas. Afrika turib bitta olsanglar, u befoyda. Endi kelasizlar. Kelishinglar bilan yeni bosasizlar. Viziyat kontrabanda qilasizlar. Menda narsalar ko'p, unga ahamiyat bermanglar, chunki bu 10-chi rang bo'lganim uchun viziyat kontrabanda qilasizlar. I shunda kartani ochsanglar, oldin bilsanglar hamma joyda oq chiqayotardi kontraband. Endi bo'lmaydi, mana bittasi paydo bo'ladi olishinglar bilan. Mana shu yerga bitta dona kontrabandani o'zini olib borib tashishingiz kerak bo'ladi. Doni sizga qatga berdi. Menga bilasizmi qatga berdi? Marabundan tepasiga. Marabundan oldiga vashta. Sizga menda menga paleta bo'y. Ketdi paletaga. Kvadrik. Xullas, buni olib borganingizda sizlarga bitta o'sha semichka berishim mumkin. Metga bering menga. Bitta o'sha semichka ana urug'idan berishi mumkin. Kokain urug'idan, kokain men bilmayman oti nima. Kokos deb qo'yaylik. Kokosmi? O'shan urug'idan beraman. Kanapli.
o'shani beradi, uni ekaslar, o'stirasizlar va o'shanda o'tdelik, beshga o'tdelik. O'sha kasak, o'sha ato jolti ketib ketib keladi beshga. Ko'kat deb qo'y, ko'kat, ko'kat. Ko'kat deb qo'yaylik, jolti kelmasa kesib tashlamas joyini. O'sha narsa o'sib chiqadi. Xullas bildinglar, tushundinglar. Hozir kontrabandani ko'rsatyapman. Bu narsani qilishgani bir tarafdan yaxshi, nimaga? Chunki bitta kontrabandani olasizlar, olib borib tashlasangiz 1.5 ming dollar beradi. KDS ham qancha? 3 minut. KDS 4 minut. Ha, oldingidek 4 minut. Lekin o'ylamanglar, 2 ta olib borib tashlasam 2 barobar beradi, 3 ta borib tashlasam 3. Yo'q. Nechta 10 tani olib borsanglar ham hammasini olib qo'yadi. Lekin bittasiga pul to'laydi. Go'shtga o'xshabdi, bek go'sht topshirgandan xuddi shunaqa qiladi. Hammasini olib qo'yadi, lekin bittaga pul to'laydi. Xo'p, o'rtoqlar, menimcha yetib olib videoni davom ettirsammikin? Da, shunaqa ham aylanib kelyapti. Ayyo, mayli turursin, sizlar endi uch berasizlar, nabodo kelsam. Doniyning yurishini tomosha qilamiz. Beshga anaqa o'ynayapman, o'zim bir javobman deb o'yladim-da, go'nkari bor. Lekin avtopilot poygani ham ayting, avtopilot poyga bo'ladi bo'lsa. Hozir ularni mashinalarni ko'rsating, mashina deb aytaman. Qaysi mashinani ko'rsatasiz? Yangi qo'shilgan. Ha. Endi bilaman endi siz ko'rsatib bo'lgansiz endi. Endi men ko'rsatdim, lekin men narxlarni barobarlarini ko'rsatmadim, просто o'zini ko'rsatdim. Endi men просто o'zini ko'rsataman hozir. Qatan qachon ochamiz beshga? Qanday, mana mana shu narsani o'rtoqlar xudo xolasa tez kunda Doni yordamida, Donida pul ko'p bilamiz. Menda pul qolmadi, beshga vashi pul yo'q menda. Battle qilamiz. Menda ham pul qolmadi, sababini keyingi videoda bilasizlar. Yemas. Yo'q, beshga to'g'ri o'sha kvadrikka uchamiz. Qani. Qani. To'g'ri tushmadi-ku Doni. To'g'ri tushdi beshga. Ha, kim aytgani to'g'ri bo'ldi, o'rtoqlar? Nima suvga tushdi beshga, qani suv? Suvga yaqin-da. Kimdir ko'rdimiz, o'zimizni keladi. Mana bu odamni oldiga keldim. Bu sizlarga boshqa joyga berishim mumkin. Отлично, спасибо, вот твои деньги. Теперь лучше не bu karichku boshqa ko'zimga ko'rinmadi-da. Berdimi senga 1.5 ming dollar berib, semichga bermadi. Nu xargalan berivermaydi. U random-da. Xullas shu. Endi men sizlarga yangi qo'shilgan mashinani ko'rsataman. Endi uchib boramiz. Qani? Donidan uchar kadrlar. Talqolar ekan. Yaxshi, yaxshi. Voy bla. Yomon bo'ldi lekin besh kerakim bor. Hammayli deb qo'yasizlar. Hayotda 400 strechni yursiz beshki mashinaqa. Kallangiz orqada o'qisa kerak. Beshki shundan ham kallam orqada ketyapman. Yo'q, ham surga qitoring. Bela strechniga balo bormi tunneldan chiqib? Musurlar nima qaramayapti? Hamsha gitar ha musurga. Terif, anaqa tip bo'ladi eski. Yordam bersa bo'larmi? Voyna. Buqini berib qochib ketibsiz. Doni shu maxir deganlar shu bo'ladi, orqalar ochilib. Lyuboy teshikdan chiqib ketamiz do'stlar, lyuboy teshik. Yo'q-e. Ishona bering. Yot beshga 400 ga tomon boshim orqaga qo'yib qo'ygan, qarang. Qani? Ha. O'yinchi topilibdi sizga ham bor, lekin. Yaxshi-ku. Ey, gapiga 430 ketdimi? 435 ashy. Charqoldan shu BMR surilib ketishimga. Iltimos qochinglar, iltimos qochinglar, rahmat. Orasidan o'tib ketdi, oralaridan. Anaqa orasi beshga, orasidan o'tib ketaman deb uchib qaqdir uchib ketmay yana. Ahmad Muhsin. Ne, orasidan shashka. Shashka. Beshga 400 da qanaqa shashka mashinangiz darmeski poворотga kirmaydi-yu. Siz kirmaysiz, xo'pmi? Kirmaydi beshga mashinangiz poворотga umuman. Tornus berib keyin kirishingiz kerak. Bering. Voy voy voy. Bilan bu nima qilaq endi? Beshga. Bu qolarmidi shu yerda? Qolarmidi yo'q shu yerda lekin.
Ahmet Bursun. Qaray. Hop, bala. E to mana mashinangiz qani. Kecha burildim, pa burildi, keyin burildi buni. Ha, bariga kirib ketdi. Ha, Alloh. Loh. Loh, pajizdi. Mana o'tdi. Keldi degan beshga. Va nihoyat biz avtosalonga yetib keldik. Avtosalonning oldida mana odamlar urib ketildi. Xullas, ketdik kiramiz ichkariga. Turpka bilan kiringda beshga o'zingiz ko'rasiz. Turpkangiz. Yo'q. Xo'p, men o'rtoqlar sizlarga yangi mashinani ko'rsataman. Eng arzon mashinalardan qo'shilgan mana bu BF Olivia 1.7 ekan. Keyingisi mana BMW qanaqadir. Endi bula nima deydi? Bilmadim. Kimga yoqadi, kimga yoqmaydi. Keyingisi yo'q mashina, bu ham BMW nechidir G36 mi nimadir ekan. Hop, keyingi yangi mashina. Ha, yo'q, uji menimcha anaqada. Pasta uji. Konteynerdan chiqadigan mashina. Mana mana bu mashina, o'rtoqlar, bu mashina Cadillac adashmasam, Cadillac yangisi. Kelgan SRT o'sha Jeep yangisi bu. Eskisini bilmayman. 2018 ekan u. Eskisi. Volvo ham boshida Jeep. Da. Keyin mana mana bu Mustang. Mana chu bu Mustang o'zi 2024. Mustang keyin Lexus yangisi. Nu, bilmayman shu mashina nimadadir chiroyliyu, nimadadir qunli. Ha, Lexus ana aytasmi, qo'shilganlar? Sport. Bilan ana. Nima desam ekan? Ana ey, mashina bo'yicha qanaqa chotda yaxshi, no chotda yaxshi, qanaqadir. Nu, ladni deydigan mashina deb eski. Yaxshi yo'q, yaxshi ham emas, shunaqa. Yomon bo'lib yomon ham emas, beska o'ri qanaqadir. Payatli mashina, sirishni payat. Mana BMW. Bu BMW, buni elektrokar ham bor, elektrokar faqat konteynerda uni ham ko'rsataman. Keyin mashinalar, do'stlar, mashina elektrokarlar bilan. Coil Air nima edi bu? Anaqa pichoqdan ekan yaxshi. Lucid Air beska. Mashina holini qaraylar. Ana go'rt quchishiga o'xshaydi. Endi bu yog'i Aventador yangisini qo'shganlar. Mana konteynerda eng mashhur bo'ladigan mashinalardan bittasi mana mashi bo'ladi. Bigfoot deb yozib qo'yibdi, otini bilmayman. Mashi, ha? Skoda. Juda ham Skoda, juda ham mashhur bo'lgan mashinalardan ekan. Men uni ham kecha bildim. Xuddi Matizdagi, endi O'zbekistondagilar balkim bilmas, men ham bilmasdim. Kecha ko'rdim, Yevropada juda mashhur mashina ekan bu. Ana Fresh bor-ku? Ha. Mashinada stage 3 qilingani bor, mashina stage 3 qilgan. Ha, bu juda mashhur mashina ekan, xuddi Matizga o'xshab. Keyingisi bu Lada, adashmasam. M-Line nima bu? Lada mi bu? Da, faqat anaqasi. Lada mi qarang? Lada bo'lish kerak bu. Ha, hozir o'zim. Keyingisi. Yo, anaqa yengillar. Ikki adashdim, bilmayman, bo'ldi. Ana M-Line dedingizmi? Ha. Xo'sh, yozilganmi M-Line? Yo, notoriyatli bizga. Eng tepada birinchisi. Mana bu eski G-lik. Endi buni ham o'ziga yarasha muxlislari bordir. Ha, keyin konteynerda birinchisi. Mana o'rtoqlar, men olmoqchi bo'lgan mashina BMW iX. Hozir ochib tura olishdim. Bo'ldi, ochib tura olishdim. Mana bu BMW iX. Men shu mashinadan olmoqchiman, nima deysizlar? Endi bu konteynerdan chiqadi, konteynerdan bittasi. Beshga yoqibdi lekin. O'sha konteynerdan sotib olaymi yo'q? Sizlarga yoqdimi yo'q? Oldingan ham aytdim narigi mashinani. Endi hozir Vibramanda ikkita bo'lib qolgan uchun o'ylayapman, qaysi birini olishni. Keyingisi Vulcar nimadir? Bu Toyota adashmasam? Okay. Xo'sh, hozir Vulcar deysizmi? Da. Vulcar SX, bu Toyota emas, bu Volvo XS90 bu. Volvo vaqtincha Vulcar Volvo. Juda mashhur mashina, vaqtincha mashhur mashina. Mana mana bu mashina BMW ni ham lekin olib qo'yish kerak bo'lgan joyi. Yurib ko'rdim. A7 bu. BMW A7 elektrokar. Yo'q, bu kerak emas ekan, uzr kechirasizlar. Keyingisi yana shoqobdan ekan. Lucid Air. Lucid Air'lari bir. Bu e'tibor bergan bo'lsangiz do'stlar, tomi bor buni. Narigini tomi oynaydi, buni tomi boshqacha. Oynaligi bu g'alati, lekin narigisi
bo'lish kerak. Endi ikkalasi ham xunuku. Keyin Lamborghini Aventadormi bu? Nima? Aventador yangisi, yangisi. Shu 20 millionga qo'yib qo'ydilar. 11 millionga konteynerda ochibdilar. Tushdimi? Ha, tushdi. Nimada? Nechta ekan? Yo'q, maksimalkasi 350 ham emas u. 340 yuridi. Shu 350 ham emas. Haydab ko'rdim kecha Aventador yangisini. Bilmadim, bu konteynerda tushadi, shuncha o'zligi narxini qo'yishadi. Mana Ford GT 200 ga chiqib ketdi. Mana menga yoqqan mashina, o'rtoqlar, vashcha, misol uchun to'xtanglar, rangini almashtirib keyin kiring. Qanaqa mashina bu? Ferrari. Ha, Jeepmi? Suvi? Ha? Qaysi biri? Yo'q, hozircha o'zi. Ha, oddiy, oddiysi. Ha, o'rtoqlar, mashinani qaranglar. Doqsi. Doqsi nima yoqani? Qaraylar. Oo, bula, oo, bula, abiyski. Chiroyliligini qaraylar, mashinani. Yurganda ham 300 necha deb, to'g'ri, sal drift qiladi-yu, lekin baribir mana shu mashinada bitta olib qo'yaman, drift qilsa ham. Qaysi pulingiz yo'q, abiyski? Men bilmadim. Ha, qochdi, oldidan qarang, mana qochtirilgan basharalarga o'xshaydi. O'zini tortib qo'yadi, yopishtirib. Nega o'xshaydi? Rahmat, abiyski. Xullas, juda ham chiroyli mashina. Bundan keyingisi menga rost yoqdi lekin, aytsak, bundan keyingi. Bundan keyingi mashina. Mana mana bu ham ajoyib zo'r mashina desa ham bo'ladi. Endi ko'rinishi chiroyli qarang. Prosta ko'rinishi chiroyli deb bu mashinalarni, bu abnaliniyadagilarni ko'rinishi chiroyli. I, misol uchun yurishmas lekin. Ha, yurishi bu mashina nima deydi? Bular hammasi Rolls-Royce kulik anaqa analoglarida bular. Endi qanaqa ma'noda o'yinni ichida yurishga, bagajini qo'yishga, usti ko'rinishi o'zgarishiga. Bu mashina ham shu 310, 320 mashinaga yuradi. 350 ga chiqmaydi bu mashina. Kengi mashina. Ha, bugungi mashina obnovleniyadagi eng tez mashina. Mas tez ishda, mashina chiqmadi, mas tez ekan mana. 350 ga aniq chiqadigan mashina. Qaysi? Ford GT. Ford GT. Eng tez mashina bu o'zi doni yetishi bo'yicha poygalarga qatnashadigan eng bu poygaga qatnashib grajdanskiy bersa emas bu, eski grajdanskiy mashina emas bu. Hop, mana shuni aytaman. Orqada silindrlarni ko'ryapsiz, motorni ko'ryapsiz, lekin motor demadim, doni shuni aytaman, doni yetishi bo'yicha dedim. Nemang ushlayapsiz? Xullas, doni yetishi bo'yicha olmanglar bu mashinani vabshe, chunki bu yo'lga mo'ljallanmadi. Olmanglar mashinani. Grajdanskiy emas do'stlar. Grajdanskiy emas, olmanglar uni. Xuddi Mozabeyski любой joyda tog' orasida yuradigan mashinada boy yurdik biz. Xullas, mana mana shu mashinalardan shu bo'ldi. Endi keyingi yengillik ko'pda boru, hammasini bitta videoda aytib qo'yisham. Hamma doni qan, doni, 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 doni. Doni. O, o. Qanisiz? Test drive edim, chiqdi mana. Yuringki, mashina qani? Mashina. Mashina qani? Mashina qani? Mashina qani? Qalincha qatta ekan, ayting qalincha? Uchiruvmi deysiz? Da, uchir. A, o'n ekan, urib nariga chiqazib qo'yishibdi, to'xtang. Endi borib sizlarga anaqani ko'rsataman. Nimani? Nima edi? Yangi yangi to'y qilsa bo'ladigan joyi. Ha, ketdi to'yxonaga. O'stirivga boramiz. Pauza qilsangiz ham bo'ladi, masalan. Yo'q, ay, pauza qilmayman. Pauza qilsam yana ichar, nima ekishdingiz? Ma polni kesaman, besh kimga yaxshi kimaytmaydi, lekin ne kesasiz? Menga rasi yetishadi, o'ru. Orqaga. Mana o'rtoqlar kommentariyada mana shunaqa mana doni hamdaqa jinich yurgan joyini kesib tashlayman. Yetib borguncha yo'q qoldiring, agar kestish tur, agar kestish ham o'zimga yaxshi, tezroq render bo'ladi, tezroq qo'yib yuboraman. O'shani aytamanda. Yetilay, yoki mana shu yurishi qovursinmi? Nimani keson? Doni mana yurishi. Shuna tushunib qo'yamiz. Ahmad Mursin. Yana nimani ko'rsatmadi? Hammasini ko'rsatdimmi? To'g'rimi bo'ldi-yu. Taxroq uyqur bo'ldingmi? Hali kira olmayman, mana degan savol bor. Bechara evreski ertalab ham ras o'ynayapmiz, bechara zo'r. Bir tinga qilmadi, rasdan o'yin. Rahmat, rahmat, bechara, rahmat. Hali nachalni stadionga kechib qotdim, yo'q ekan 11 ming. Bela. Ha, mana o'rtoqlar o'tirib kirasiz, o'tirib kirish uchun 1000 dollar to'laysiz. 1000 dollar onasiga besga bering 2000. Yuring, yuring. Pasajir bo'lib kel.
Biz yine taş kütüme. O zaman maksatı kırsalı kereyiz. Ya fiksiz kılıçtı mı? Tahta işle... O an kası işlemek yana değil mi? Bilmem, neyin dikeyim ama. Korası söz var. Hop, mana o'rtoqlar, yangi to'y bo'ladigan joyga yetib keldik. Versal to'yxonasi deb aytsak. Versal to'yxonasi mana. Ha, mana to'g'ri qo'yishdi. Mana men bittan kiyim-kechaklarni olsa bo'ladi. Mana shundan kiyinganmiz. Mana bittan kiyim-kechaklarni olsa bo'ladi. Kupit mashhur rukzak, mashhur rukzakni. Mashina olish kerak bo'lsa, mashina to'shni qimmat olib ketar, maska realni javob beraman. Mana shu rukzak to'shni qimmat olib ketar ekan, doni ichi bo'yicha. Ne tortey beşte tortey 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 pas geçin pas geçin pas geçin pas geçin tortey tortey gelin gelin ha tortey vay mi kırp gettiz bastım yine hoş tortey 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 yürü ne memleke yürüş koşuldu bu böyle tortey ben uçup gereken ha. Ben ki? Ne ben burçayından yürü çık getiremem mi? Atala kovama bir eşke siz. Ben hazır sizde kendini ile koyduğu topşuramam bir eşke. Kani kendini? Bilmadım bir eşke. Tövkona kat dedin. Kendini yok uçandı çoğun. Kim uçandı çoğun? Sekin hareket kurur ile. Hullas bana bir hakkı yenge tövbe olaydıken cevap koşuldu. Karagaz koyu var adı. Bana bası koyu var adı. Yeni bası. Mana botta o'rtoqlar yangi to'y bo'lgan, lekin atmosfera zo'r, chiroyli. Suvni bo'yida, suvni bag'rida. Faqat mana bu boboy yop tashlasa bo'ldi. Nega? De, to'y qilishga zo'r u joy, qarang. Mana pastda klub bor, beshga mana qarang. Masalanchi, mana tushasizda bolalar bilan. Bolalar bilan tushasiz masalan. Va, ketdi biqinga, deysiz tepadan sakristi. Xulas keyin. Shuna qilamiz. Mana shundan kelar ekansizlar, yeb o'tirib oldim. Ve siz ulmayın bir eski sınav turuşuz kere az. Da kelesle. Hamamız anaka geldiysle. Kutulap kaçışası olsun. Anaka geçişesle. O mamda suyla boladı. Şimdi Dani gülüşe miyeli sal kıskara olsa da. Dani yetken de geçişesle. Da suyga sakarız. Anaka geçişse yan boladı ortağla. Kurdiyle. Veya bitesilege lifehack. Ooo M5 köz. Bana Volkhan. Volkhan bu Volkhan. Selamun aleyküm hamdaki. Aleyküm selam. Gepleyin gepleyini bulmayıp gepleyin mi oğlu? Ama öyle. Nick çakırın turusun. Nick hattı Valentine'dan hattı. Nick çakırın Valentine'dan Nick hattı etin turusun. Nick çakırın. Oldu oldu oldu. Valentine'dan strawberry'den hattı. Oldu bana ortağla. Xullas, mana shu yangiliklarimiz. Videomiz yoqqan bo'lsa, hammaga rahmat. Like bosib, podpisatsiya qo'yishingizdan chiqarmanglar. Bundan keyingi yangiligimiz sizlarga yoqadi. Mana mana shu Porsche Taycan yoki BMW iX hosilaga ko'rsatganim. Shuni bittasini yozinglar, shuni yig'amanda, keyin shu mashinani olib sizlarga xudo xolisa ko'rsataman. Yo'lsa hammaga xayr, sog' salomat bo'linglar. Keyingi video streamlarda ko'rishguncha hammaga xayr. Bizga bilan o'ynaganligingizga tibbiy shifokor ro'k o'tirardi kutamiz.